assalomu alaykum aziz obunachilarim endigina kanalimga kirib kuzatayotgan aziz bekajonlar sog'misizlar omonmisizlar yana bir bor videolar orqasida ko'rishib turganimdan beghad xursandman bugun sizlar uchun karamni shurlaymiz, yopamiz karamni chimchi deyiladi ayrim yerlarda bizlarda chimchi deydi karam chimchini tayyorlashni ko'rsatib o'taman ishimizni bismillah deb boshlab olamiz aziz bekajonlar avvalambor karamlarimizni olib olamiz mana bu safar ikkita karamdan tuzlama qilib qo'yamiz mana shu ikkalasidan anchagina sho'r şur... karam chiqadi judayam zo'r aziz bekajonlar masalan 10 mingga karam olsangiz 5-6 kilogram bemalol chimchi chiqadi suv puvlari bilan biz esa o'zi bir kilogrammini nechi pulgadir olamiz albatta o'zingiz yopsangiz juda ham arzon tushadi mana karamlarimizni mana shunday qilib bo'laklarga bo'lib olamiz bu safar satilga emas bonkalarga karamni yopamiz sho'rlab qo'yamiz chunki juda ham zo'r chiqadi bonkaga qilsangiz ham satilga qilsangiz ham zo'r chiqadi farqi yo'q uni idish tanlamaydi chimchi asosiy siri ko'p bekajonlar o'tgan safar shu yopgan chimchimda karamimda ko'p savollar bergan kommentariyalarda nega bizlarniki o'xshamayapti nega karamimiz irib qolyapti suvni ichida turib degan savollar kommentariyada kelyapti bularning asosiy sababini aytib o'taman aziz bekajonlar asosiy sababi karamingiz irib qolishi sababi karamingiz suvni yuziga chiqib qolsa karam asosan suvni tagida turishi kerak umuman yuziga ko'rinishi kerak emas bekajonlar yuziga ko'rindimi karam irishni boshlaydi sho'r suvni ichida tursa hamma yer sho'r suv bilan berkik bo'lib tursa shundagina karamingiz irimay judayam zo'r bo'lib chiqadi o'tgan safargi karam tuzlaganim satilga tuzlagandim chilakka qayerlardar chelak deydi bizlarda satil deyiladi endi hammani shevasi har xil tuzlagandim unda ham ko'rsatib o'tgandim qaytib karamni yuziga chiqarmay tuzlash kerakligini lekin bu safar ham ko'rsatib o'taman aziz bukajonlar chunki bu videoyimda ham tushuntirib bering video qiling deganingiz uchun mana qildim inshaalloh mana endi bu safar nkalarimizni yuziga karamimiz chiqib qolmasligi uchun shvedning mana shunday tayoqchalaridan foydalanamiz mana shunday qilib yuziga qo'yib olamiz suv solganingizdan keyin karam yuzaga ko'taradiyu lekin suvning yuziga chiqib qolmaydi tayoqchalar ushlab qoladi mana sizga yana bitta yo'li karamni suvning yuziga chiqarib qo'ymasligi uchun mana judayam oson yo'l mana shunday qilib yuziga tayoqchalarni qo'yib oling aziz bukajonlar agar bonkaga karam yopadigan bo'lsangiz bonkaga yopsangiz judayam ishonchli bo'ladi chunki satilga yuziga chiqib qolish ehtimoli katta bo'ladi bonkada unday emas albatta yuziga chiqib qolgandan keyin ana shu yeridan irib boshlaydi karam shuning uchun hamma yeri irib ketadi va suvi mazali yoqimli karamingiz qarsillamay chiqadi shuning uchun asosan karam yuziga chiqib qolsa nimangiz yaxshi chiqmaydi sho'rlagan karamingiz shuning uchun asosan yuziga chiqarmaslikni ilojini qiling toping o'ylang nima qilsam karam yuziga chiqib qolmas mana sizga yana bir usuli yana bir usuli o'tgan safar satlga yopganimda satilning yuziga salofanga tosh solib tosh bilan bostirib qo'yganim unda ham zo'r chiqqan edi yanada oson usulini o'yladimdayin mana shunday qilib bonkalarga yopib ko'rsatay yopib ko'rsatyapman mana mana shunday qilib hamma bonkalarimizga karamimizni solib oldik 2 dona karamimiz 3 litrlik bonkani mana 3 bonka to'ldi 2 ta karamdan mana shunday qilib shvitning cho'kchalaridan yuziga qo'yib olamiz shunda karamimiz suv ko'tarilsa ko'taradi suv karamni shu vaqtda yuziga chiqib qolmaslikni iloji mana 3 litrlik bankaga 2 qoshiq 3 qoshiq tuz 4 qoshiq 9 qoshiq tuz soldim 9 qoshiq tuz solaman mana ko'rib kuzatib boryotgan bo'lsangiz chunki 1 litrlik bankaga 1 osh qoshiq tuz yetadi bu hozir 9 litrlik bo'lganligi sababli mana ichalasi 9 litr, litr bo'ladi shunda 9 osh qoshiq solaman har xil tuzlar bor tuzini ko'rsangiz tuzi normal holda bo'lishi kerak mana ozroq qaynoq suv solib yuboraman aziz bekonjonlar e'tibor bering mana siz xohlasangiz yaxtay suvga qilsangiz ham bo'ladi uni umuman ziyoni yo'q yaxtay suv ozgina men qaynoq suv solib yuboraman tezroq tayyor bo'lishi uchun mana qaynoq suvimizni eritib oldik tuzimizni endi esa yaxtay suvimizni qo'yamiz yaxtek suv oddiy o'zimizning iste'mol qiladigan suv harorati solib olamizdagi yaxshilab aralashtiramiz mana bitta idishga tayyorlab olyapmiz namakop suvini lekin namakop juda ham nomakop emas tatib ko'raman o'rtacha me'yorda mana bonkalarimizga hammasiga yarim yarim qilib solib olamiz chunki ichalasiga bir xil teng razmerda tushishi kerak suvlar mana yarim bonka yarim bonka qilib quyib olaman suvi o'zingiz normal holda shur bo'lib ketishi ham kerak emas o'rta me'yorda tuz solish kerak bo'ladi o'zi chamalab solavering bir litr bonkaga bir osh qoshiq to'g'ri keladi uch litrlik bonkalarga esa uch osh qoshiq tuz to'g'ri keladi bekajonlar shuni unutmangizlar yopishda işte, albatta shularga e'tibor berib yopsangiz yopgan karamingizni tuzi ham zo'r va shirin bo'lib chiqadi yopgan mazali ishtaha işte ochar endi mavsumi keldi bosingizlar bukajonlar karam tuzlashni mana ozroq suvi yetmay qoldi shunga yana bir osh qoshiq suv solib yubordim bir osh qoshiqlar judayam ziyon qilib ketmaydi eslatib o'taman bir osh qoshiq ziyon qilib ketmaydi mana shu uchchalasiga masalan bir osh qoshiq bir chimdimdan bir chimdimdan tushadi u darajada sho'r qilib yubormaydi shuning uchun mana hammasiga teng qilib xuddi shunday qilib suvini solib olasizlar mana shunday qilib yopib qo'ysangiz endi mavsum keldida bekajonlar mazza qilib qishni kuni mana shunday vaqtlari bor sotib olib kel deb yotmaysiz turmush o'rtog'ingizga sotib olib bering deb mana bemalol o'zingiz yopib yeyavering iste'mol qilavering oilangiz xursand turmush o'rtog'ingiz xursand asosiysi pulim ketmayapti cho'ntagimga qolyapti deb mana mana shunday mana shunday qilib yopib qo'ysangiz judayam zo'r bo'ladi mana hammasiga suvlarini quyib oldik mana mana shvetlrn bosib bosib qo'yamiz ko'tarib yuborgan bo'lsa mana hammasiga suvini solib oldik aziz bekajonlar eslatib o'taman yuzini oddiy salafan paketga ham tortib qo'ysangiz bo'ladi oddiy qopqoq yopib qo'ysangiz ham bo'ladi u yuziga faqat yomon narsalar tushmasligi uchun albatta salafan paket tortib qo'yaman qopqoq bo'lsa qopqoq yopib qo'ying bu'rab tashlash kerak emas bu'rab tashlasangiz otib yuboradi shuning uchun oddiygina salafan paket bo'lsa ham yopib qo'ying yoki oddiy qopqoq bo'lsa ham yopib qo'ying bekajonlar mana shunday qilib yopib qo'yganingizdan so'ng bir kun o'tgandan keyin albatta bonkangizdan xabar oling chunki karam o'ziga suvni tortib oladi tortib olgandan keyin suvi kamayib qolishi mumkin shunda ozgina tuz solib oddiy suvga ozgina tuz solib yana ustidan quyib qo'ysangiz yana to'ldirib qo'ysangiz hech narsa qilmaydi mobodo deyapman mobodo qarab qo'ying suvi tortib ketishi mumkin karam suvning yuziga karam chiqib qolishi kerak emas shuning uchun suv solib qo'ysangiz juda ham chotki turadi mana aziz bekajonlar oradan to'rt besh kun o'tdi hozir yo'q olti kun o'tibdi mana olti kunda tayyor bo'ldi bekajonlar mana olti kunda tuzlagan karamimiz tayyor bo'ldi yopganimga olti kun bo'ldi hisobladim hozir mana endi bittasini hammasini achchiqlab tashlamaymiz chunki navbat navbat bilan bitta bitta bonkani achchiqlab achchiqlab yeyaveramiz mana hozir esa sizlarga bittasini ochib ko'rsataman tayyor bo'lganligi yupqa barglari albatta tez tayyor bo'ladi mana bu sarg'ayganlari yupqa barglari tez birinchi tayyor bo'ladi mana yupqa bargi mana shunday sarg'ayadi ichki barglari esa qars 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 qiladi mana ko'rishingiz mumkin judayam zo'r hech qayeri irimagan hech qayeri chirimagan yomon hid kelmagan pangnamagan mana judayam zo'r qani endi imkoni bo'lganda sizlar bilan ham bo'lishib ta'mini mana der edim afsus uni iloji yo'q mana faqat ko'rishingiz mumkin mana shunday usulda yopib qo'yavering bekojonlar hech qachon bonkangiz irmaydi, sasimaydi panglamaydi ham zo'r saqlanadi albatta qorong'iroq yaxtayroq joyda saqlasangiz ancha vaqt bir oyga yetishi mumkin baribir katta ro'zg'orli oilalar bor kichkina ro'zg'orli oilalar bor shunga qarab um, yopishi mumkin hamma bekojonlar bi bizlar endi kichikroq -ki ro'zg'or kichikroq oila sababli bitta bitta aralashtirib aralashtirib taomlar bilan albatta yeymiz buni mana shunday qilib hammasini tavaga solib olamiz bonkamizdan chiqarib olamiz bir zayil achchiq aralashtirib yotmaymiz shuning uchun bitta bonkani shunday tavaxga solib olamiz oamiz idishimizga solib oi mana shuni o'ziga tayyorlab o'tgan safar tayyorlab ko'rsatgan achchig'imizdan ochdim bonkachamizni mana shuni yaxshilab solib aralashtirib olamiz mana oralari judayam zo'r turibdi mana yesangiz qars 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 qiladi juda ham zo'r o'zim judayam yaxshi ko'raman hamma taom bilan juda yam zo'r ketadi shuning uchun albatta har yili yopaman mana o'tgan safar tayyorlab ko'rgan achchig'imizni ochib mana yaxshilab aralashtirib olamiz qalampirimizni achchig'imizni qizil bolgarskiy qalampirdan achchiq tayyorlaganmiz videolarimizni ko'rib kuzatib borayotgan bekojonlar bo'lsa albatta mana bu safar ochib ko'rsatdim mana bu sarg'aygan barglari tayyor bo'lganini bildiradi chunki avvalambor yuqqa barglari sarg'aysa o'zi bo'ldi tayyor bo'lgan bo'ladi ichidagi qalin barglari shu vaqtda qasir qisir qiladigan holga keladi mana yaxshilab aralashtirib olamiz aralashtirib olganingizdan keyin ikki soatdan keyin shunday dasturxonga torting va vaще zo'r mazali bo'ladi hamma sizga rahmat aytib yeydi chunki judayam zo'r bo'ladi mana buni esa mana tarelkamizga o'zimizga yarashamizani to'g'rab solib olamiz yeydigan o'zimizga yarasha qilib qolganini esa salafan yuziga salafanni shunday tortamiz va холодильникka solib qo'yamiz mana mana shunday qilib maydalab maydalab yuboramiz aziz bekajonlar aziz mehmonjonlar kanalimga kirib kuzatayotgan bo'lsangiz juda ham xursandman bizning kanalimiz hali yangi kanalimiz bundan da zo'r darajalarga erishib bundan da zo'r yuqori martabalarga erishishi uchun o'z hissangizni qo'shib liyk bosib obuna tugmasini bosib qo'ying bizning videolarimiz so'nggi videolarimiz xonadoningizga mehmon bo'lib boradi albatta kuzatib layk like, bosib qo'ying men sizdan juda ham minnatdor va xursand bo'lib qolaman avvalambor barchamizni bar, allohim o'zi qo'llasin videoyimiz yoqqan bo'lsa albatta layk like bosib obuna tugmasini bosib qo'ying keyingi videolarda ko'rishguncha azizlarim sog' bo'lingizlar omon bo'lingizlar